davriy sistema va davriy qonun 41 birinchi o'zbekcha to'plamda ruscha to'plamda qirqinchi test Xo'p, 0.3 mol x 2 minus demak ioni tarkibida 5.4 mol elektron bor 5.4 mol elektron bor elektron 0.3 mol ion tarkibida Xo'p, endi 1 moli ionni 1 molini tarkibida qancha elektron borligini topaman topadigan bo'lsam agar o'n sakkizta chiqadi o'n sakkiz mol chiqadi agar bir mol ion tarkibida o'n sakkiz mol elektron bo'ladigan bo'lsa mana shu ionni bittasini tarkibida o'n sakkizta elektron bo'lishi kerak degan o'n sakkizta elektron x ikki minus ionida bor demak ikki minus degani ikkita elektronni qo'shib olgan o'ziga degani ikkita ortiqcha elektronga ega bo'lsa minus ikkiga ega bo'ladi va shu bilan o'n sakkizga teng bo'lgan demak elementda elektronlar soni 16 ta bo'lgan o'zi dastlab Xo'p, x nolni tarkibida demak 16 ta elektron bor ya'ni elektron qabul qilib olmagan paytda va elementni yani, endi atom bo'ldi bu mana bu manab, ion ko'rinishi edi mana shu element atomida elektronlar soni protonlar soniga teng bo'ladi mana bu ionda teng bo'lmaydi faqat atomda teng bo'ladi demak bu yerda kelib chiqadiki 16 ta proton o'n oltinchi elementligi 16-chi element bu davriy sistemadan qarab topishimiz mumkin oltin gugurt demak oltin gugurt elementi oltin gugurt element tarkibida 16 ta elektron bor atomi tarkibida bitta atomida agar ikkita elektron qo'shib olsa ikki minusga aylanadi bizga so'ralyaptiki javobga 0.25 yigirma besh mol k plyus to'rtni zarrachasi tarkibida elektronlar sonini hisoblashimiz kerak ekan x plyus to'rt degani o'n oltidan to'rtta elektron chiqib ketishi kerak va 12 ta elektronga ega bo'lib qolish kerak degan. 12 ta elektron, elektron bitta atomda bor yoki 12 mol elektron 1 mol atomda bor A 0.25 molida qancha 0.25 molida qancha bundan chiqadi demak 4 ga bo'ladigan bo'lsam 3 mol elektron demak x barobar uch mol elektron chiqadi 3 mol elektron degani 3 ko'paytirilgan 6.02 10 darajasi 23 ta degani ya'ni har bir molida 6.02 10 darajasi 23 ta zarracha bor 3 mol bo'lsa agar shundan 3 marta ko'p degan yani. Avogadro soni Na yoki yoki Xo'p. agar javoblarda 3 Na degan yani javob bo'lsa o'sha olsak ham bo'lardi lekin javoblar sonda berilgan ekan bu yerda chiqadi demak uchni ko'paytirsam oltiyu nol ikkiga o'n sakkizu demak nol olti va yana o'n darajasi yigirma uch ham bor o'n sakkizu nol olti o'n darajasi yigirma uch bu s javobda berilgan demak s javob